hurmatli hokimimiz zoir aka mirzayevdan iltimos qilib so'raymanki men qashqadaryo viloyati kasan tumani zamin mahallasiga qarashli zulfixar qishlog'ida yashayman mana shu qishlog'imizdagi binafsha bolalar bog'chasi bir necha yildan beri qarovsiz hvolga kelib qolgan mana shu bolalar bog'chasini qayta ta'mirlashingizda sizdan iltimos qilib so'rayman sizni telegram kanalingizga yozganimda tumanimiz hason tuman maktabgacha ta'lim boshqarmasidan yo'ldoshev quvondiq aka degan kishi kelib bu bolalar bog'chasini ta'mirlash uchun necha milliard so'm pul kerak bunga davlat pul ajratmaydi davlatimiz bunday bolalar bog'chasini qurish uchun katta mablag' kerak biz mablag' ajratolmaymiz deb aytgan bizlarga bizni qo'limizdan hech narsa kelmaydi deb aytdi hurmatli hokimimiz zoir aka mirzayevdan iltimos qilib so'raymanki qishlog'imizga o'zi kelib bir qishlog'imiz ahvoli bilan tanishsin bu qishlog'imizda na ichimlik suvi na bir oqava suv bor yo'llarimiz abgor ahvolda mahalla raislari xonasida uxlash bilan kunni o'tkarmoqda bizga amaliy yordam bering iltimos men boymatov bo'lat eshitmirovich sizdan iltimos qilib so'rayman hokimimiz zoir aka mirzayev